Respublikamizda zararli chigirtkani 200 ga yaqin turi tarqalgan bo'lib, unda 8-10 turi qishloq xo'jalik ekinlari va yaylovlarga zarar keltiradi. Namangan viloyatida zararli chigirtkalarning asosan Marokash va Italiya prosi turlari uchraydi. Marokash chigirtkasining viloyatimizning Yangiqo'rg'on, Uychi, Chortoq tumanlarining Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh Qir-Adir yaylovlarida uchratish mumkin. Italiya prosi chigirtkasi viloyatning Pop va Chust tumanlarining tog' va tog'oldi hududlaridagi yaylovlarda uchraydi. O'tgan 2024-yilda viloyatimizning Chortoq, Chust va Pop tumanlarining tog' va tog'oldi hududlarida qariyb 6,5 ming gektar maydonlarda chigirtkalarga qarshi kimyoviy ishlovlar o'tkazilib, zararkunandani qishloq xo'jalik ekinlariga zarar keltirishini oldi olindi. Joriy 2025-yilda zararli chigirtkalarni ishlov maydonlarini aniqlash maqsadida 20 ming gektardan ortiq maydonda kuzgi hamda bahorgi kuzatuv tekshiruv ishlari olib borildi. Shu tekshiruvlar asosida chigirtkalar ko'zachalari aniqlangan maydonlarda doimiy kuzatuv ishlari olib borilmoqda. Ayni kunlarda Namangan viloyati bo'yicha zararli chigirtkalarga qarshi kimyoviy kurash ishlarini tashkil etish uchun 5 ta otryad tashkil etilib, otryadlarga 13 dona OVX va VP purkagichlari va 1 dona maxsus Toyota avtomashinasiga o'rnatilgan yuqori ish unumli OV13 purkagichi hamda 20 donadan ortiq motorli qo'l apparatlari biriktirildi. Ob-havoni chigirtka yashashi va ko'payishi uchun qulay kelish sharoitiga qarab viloyatning Uychi, Chortoq tumanlarida aprel oyining 3-choragida, Pop va Chust tumanlarida may oyining 1-choragida qarshi kurash ishlarini o'tkazish boshlash rejalashtirilmoqda. Chigirtkaga qarshi kurash ishlarini tashkil etish maqsadida viloyat o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi, uning tuman bo'limlari hamda chigirtka va tut parvonasiga qarshi kurash xizmati bilan hamkorlikda viloyat va tuman shtablari tashkil etilgan. Murojaat uchun viloyat shtabi telefon raqami kod 69 234 32 08, viloyat shtabi rahbarining telefon raqami kod 93 675 00 49, tumanlarda tashkil etilgan otryadlar rahbarlarining telefon raqamlari: Pop tumani kod 94 309 05 50, Chust tumani kod 91 369 49 70, Chortoq va Yangiqo'rg'on tumanlari kod 93 941 34 51, Mingbuloq, Namangan, To'raqo'rg'on va Kosonsoy tumanlari telefon raqamlari kod 94 170 56 07, Uychi, Uchqo'rg'on tumanlari telefon raqamlari kod 99 973 58 58. Eslatib o'tamiz, chigirtkaga qarshi kimyoviy ishlovlar berish bepul amalga oshiriladi.